O't o'raydiganingizga uchiga arrani nasad yoqtirib o'qtamsiz. Xo'p, o't o'raydiganga yer chopadigan o'qtirib yuribsizmi? Xo'p, o't o'raydiganga dumaloq disk o'qtirib o'qtamsiz. O't o'raydiganga 3 tali disk sizga kerakmi? O't o'raydiganga mana bunaqa zanjirli nasadkalar kerakmi? Assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlari. Farg'ona shahridagi avval qishlog'i agroservis do'koniga kelib, o't o'raydigan apparatlarimiz uchidagi nasadkalar yetib keldi. Shu munosabati bilan bir qator sizlarga qo'llangancha ishlashlarini va prinsiplarini va narx-navosini ayniqsa bir qator sizlarga tanishtirib o'tib ketmoqchiman. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bitta like bosib, bitta obuna tugmasini bosib qo'ysangiz, shu nasadkalarni kelib xarid qilganlaringizni narxini maksimal darajada tushirib, arzon qilib beramiz. Qani bo'lmasa boshladik. Xo'p, videoni boshidan aytib ketaman. O't o'raydiganlarimizning narxi 600 ming so'mdan boshlab 750 ming so'mgacha bor. Hozir men sizlarga faqatgina nasadkalarini tanishtirib o'tib ketmoqchiman, chunki ko'pchiliklaringda o't o'raydigan apparatlaring bor. Ukam bizga nasadkasi qiziq deganlar uchun nasadkalarini tanishtirib o'tib ketmoqchiman akalar. Xo'p. Arrali nasadka so'raganlarga o't o'raydiganingiz uchun uchida reduktorni olib tashlab buni qo'yib, bemalol izgirit-bizgiritlarni balandroq shoxlarni kesib va balandroq joydagi daraxtlarning uchlarini kesish uchun juda ham zo'r instrument akalar. Xo'p, yonida yog'bachogi va seplari bilan jihozlangan Texa firmaniki ko'rishinglar mumkin. Germaniya texnologiyasi asosida ishlab chiqarilgan. Sifatlariga mutlaqo gap bo'lishi mumkin emas. Aytib o'tganimdek, kattaroq shoxshabbalarni va kattaroq o'tinlarni ham bemalol qiynomasdan kesish xususiyatiga ega. Faqatgina moyini qo'yasiz, sepini yog'lash uchun bo'ldi, keyin bemalol ishlataverasiz. Narxi 300 ming so'm, kimga qiziq bo'lsa, pastdagi nomerlarga telefon qilaverasiz akalar. Xo'p, undan keyingi nasadkamiz ko'pchilik hozir o'qtarib yurgan o't o'raydiganni uchiga mana bunaqa chopadigan ukam kultivatsiya ekinim ichini, kartoshkami, pomidorimi ichini chopadigan nasadka olmoqchiman deganlar uchun bularimizdan ham keldi. Bu alishadigan akalar, narxini 400 ming so'mdan qilib beramiz. Uchidagi chopadiganlari akalar mana bunaqa parisda turadilar. Parisi bitta olamiz. Chunki ko'pchiliklari ukam bizga bunaqasi emas, bizga dumaloqligi kerak deganlar uchun mana buni bitta olib tashlab turib, bemalol dumaloq nasadkasini qo'yib ishlatsalaring bo'ladi. Bu degani universal akalar, faqatgina bir dona tish bilan emas, boshqa tishlaridan ham topib turib qo'yib ishlatsalaring bo'laveradigan variantdir. Reduktorni ko'ryapsizlar, juda ham zo'r qilib ishlangan, quvvatlariga mutlaqo gap bo'lishi mumkin emas. O't o'raydiganingizni motori iloji boricha 44 ga 5 motor bo'ladigan bo'lsa, sizga zo'r ishlab beradi. Yerda 10-15 santimetrgacha o'tlarini chopib tozalashga sizga yordam beradi. Nasadkani o'zi mana shu holatda bo'ladi. Kelsalaring shu holatda xarid qilib olib, bemalol o't o'raydiganlaringga qo'yib ishlatsalaring bo'ladi. Razmerini so'raganlar uchun akalar 26 santimetr. Bu pichog'ini bilan bu pichog'ini orasi 2T chekkasini hisobini oladigan bo'lsak 26 santimetr bo'lyapti. Bu degani bir dona ekindi ichiga tushib bemalol chopadi degan akalar. Shunisiga ham ahamiyat berib qo'yasizlar. Bo'ldi, endi teshak etmonlari sezoni o'tdi akalar. Mana shunaqa nasadkadan bitta olasiz, chotki qilib yuzda xizmat qilaveradi akalar. Xo'p, narxini aytib o'tdim. 400 ming so'm. Apparati bilan olaman deganlarga Texa firmani apparati bilan turibdi akalar. 700 ming so'm qilib beramiz. Buni uzuni 400 ming so'm, narxi 1 million 100 ming so'mga aylanadi. Uni ichida akalar mana bunaqa dumaloq disk mislari, bunaqa uchtaliklari ichidan chiqadi. Hamma nasadkalari ham bor 1 million 100 ming ichida, 1 million 100 ming so'mning ichida. Xo'p, mana bunaqa dislarni hamma biladi. Bunaqa dislarda ham har xil partiyalaridan yetib keldi. 20 ming so'mdan boshlab 35 ming so'mgacha bunaqa dumaloq dislarimiz ham keldi. Almazli dislarimiz ko'pchilikka qiziq. Ukam almazli disda nimani o'rsa bo'ladi deganlar uchun o'tlarni to'plab o'rish uchun juda ham zo'r xo'p nasadka deb hisoblanadi. Xo'p, mana bunaqa 3 tali nasadkalardan ham qiziqib yurganlar uchun bulardan ham keldi. Bularimizning narxi 15 ming so'mdan boshlab 25 ming so'mgacha bor. Bu nasadkamizda kerak emas o'tlarni o'rib tozalash uchun juda ham zo'r nasadka hisoblanadi. Faqat toshi yo'qroq joyiga yaxshi aytadi akalar. Xo'p, ukam bizda toshi ko'proq joy, masalan, betonkalarni yonlarini o'ramiz deganlar uchun mana bunaqa nasadkalari bor akalar, ko'ringlar. Ko'pchilik o'qtirib yuradigan xuddi shunaqa sepliklaridan ham olib kelib qo'yganmiz. Keyin yana bitta narsaga ahamiyat beringlar. Sepi sinib netib chiqib yoki bo'linadigan bo'lsa akalar, sepi alishadigan shtob nasadkani bir marta sotib olasiz, keyin sepini alishtirib foydalanaverasiz.
shunisiga ham ahamiyat beribmiz. Buni boshida aytib o'tganimdek, betonlarni chekkasini yoki toshliroq joylarni shun bilan oladigan bo'lsangiz, sizga mana bunaqa dishlaringiz bukilib ketib qolmaydi. Xo'p, buni narxiga keladigan bo'lsak, 90 ming so'm, 60 ming so'mdan boshlab 90 ming so'mgacha xillari bor. Bu eng full pozitsiyasi bo'layapti sizlarga. Xo'p, 90 ming so'mligi aytib o'tganimdek, alishadigan varianti. Xo'p, buni yechib turib, mana bunaqa o'zini listkaligi ham bo'ladi. Shunaqa listkaligini ham qo'ysalar ham bo'ladi. Faqatgina bu listka ham toshsizroq joyga yaxshi aytadi, lekin toshli joyga jinni qiynalib qoladi va qattiqroq o'tlarni ham jichcha qiynalib qoladi. Shunga qattiqroq o'tlar bo'ladigan bo'lsa, mana buni olganlaringiz ma'qulroq. Xo'p, keyin chopchilik zo'rida ukam o'tiradigan yangi oldimu, shu motorning orqa tomonlaridan, gulishtirlaridan vashchi moyli ko'p oqib ketyapti. Anaqa joylari vashchi yovib ketyapti, qorayib deganlar uchun buni yechimi bor ekanlar. Mana bunaqa original qizil avtollarimizdan kelgan, mana shunaqa qizil avtollardan kattan bo'lishidan qat'iy nazar, mana shunaqa qizil avtollardan topib qo'ysalar ishdin. Xo'p, sizlarga mana bunaqa hamma yo'g'idan yog' moylari chiqib ketmaydi. Keyin ko'pchilik aytayapti, ukam bunaqa qizil moyni ustiga quyishga tavsiya bermayapti. Chunki bunaqa qizil avtol quyadigan bo'lsangiz, motoringizni tez ketkizib qo'yadi, masalan, 1 oy 2 oyga bormasdan motor buzilib qoladi deb ustalar aytishyapti, ukam deyishyapti. Akalar, agar Agro servis do'konidan kelasizlar, o'toradiyonni xarid qilyapsiz, o'toradiyonga biz hammasiga 100% mana shunaqa qizil avtoldan beramiz. Oddiy moydan emas, qizil avtol qo'shishini maslahat beramiz. Shunaqa qizil moy bilan beramiz. Agar sizni o'toradiyoningiz 1 yil ichida mobodo buzilib, mana shu yo'q orqali buzilib qoladigan bo'lsa, Agro servis uni tuzatib bermaydi. Aksincha yangi apparat berishga va'da beradi. Chunki Agro servis bu moyni sinovdan o'tkazgan. Xo'p, siz bu moy bilan kelyapsiz, o'toradigan kasalkani olyapsiz, buni rasadkasini qo'shdingiz, oldingiz va Agro servisdan bu moy bilan olyapsiz. Yuz yuvib olasiz, ishlatyapsiz, lekin usta aytgan sizga bu moydan qo'shmagin degan Agro servis sizga tavsiya qilyapti. Agar 1 yil ichida mana shu moy orqali o't o'radigoningiz buzilib qolsa, shunda olib kelasiz, Agro servis o't o'radigonni 100% alishtirib beradi. Chunki moyga 100% ishonamiz. Bu maqsad bo'lsa moy sotish emas ekanlar. Moyda bizdan boshqa moy sotadigan joylardan xarid qilsalar ham bo'ladi. Faqatgina sizlarga akalar qiyin bo'lmasin. Mana bunaqa hamma yo'qlardan yog' chiqarib turib, ustlaringga hamma yo'qlaringga yog' chachib tashlamasin degan maqsadda buni aytib o'tdim. Xo'p, keyin mana bunaqa originallari ham bor. Kattalari bor, bu jinday qimmatroq, narxi 90 ming so'm chiqadi ekanlar, ko'rishinglar mumkin. Yarim litr bo'ladi. Bu endi original eng tozasi bo'ladi ekanlar bu. Xo'p, mana bunisi 7 ming so'mdan 10 ming so'mgacha turadi. Xo'p. O'toradiganlar uchun boshqa turdagi o'toradiganlarni har xil turlari bor. Bemol kelib, Agro servis do'konidan nasadkalari va boshqa turdagi agregatlarini ham topishinglar mumkin. Keyin motobloyga o'xtarib yurgan akalarimiz bo'ladigan bo'lsa ham, bemalol Agro servis do'konidan kelib, motobloylarni ham xarid qilsalar ham bo'ladi. O'toradigan uchun barcha zapchaslar bizning do'konimizda bor. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Video yoqgan bo'lsa, bitta like bosib qo'ying, bitta podpiska tugmasini bosib qo'ysangiz, xudo xolasa kelganingizda narxini maksimal darajada tushirib, arzon qilib beramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Jonlaringiz sog' bo'lsin.